yigirmaga kirgan bola sal ko'cha ko'yga ahli yetib qoldi pul topishga şey ahli yetib qoldida dada mana qilib man biznes qilaylik deydi bolam qo'y deydi mana qilaylik bolam qo'y deydi xullas onasiga kelib aytadi dadam hech narsaga ahli yetmaydi deydi yuragi ham yo'q farosati ham yo'q deydi o'ttizga kiradi hali yigit o'ttizga kirib o'n yil yana oshiqcha yashadida dadasini aytgan ba'zi narsalarni hayotda ko'rishni boshladi e, Dadam ham ahli etar ekan bu narsalarga deydi endi 40 ga kiradi bu yigit 20 yil yashadi 20 yoshidan keyin qarasa dadasini hamma aytgan gaplari to'g'ri chiqdi e dadam hamma yo'qni bilar ekan deganda dadasi o'lib qolgan bo'lar ekan o'sha. chunki otasi hayot degan darsxonadan dars olib o'sha nurga ega bo'lib qolgan edi-da. bu furqon degan ilmni Alloh ulamolar ba'zida nur deyishadi ba'zida bosirot deyishadi ba'zida ilhom deyishadi Bazada da